Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun 19-sentyabr 2023 yil. Sizler uchun yangi kelgan bo'sh ish o'rinlarini havola qilib o'tamiz. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosib, bu chiqarayotgan videolarimizni yaqinlaringizga ham tarqatib yuboringlar. Shuningdek, kommentariyada Telegram kanalimizni manzilini joylab o'tamiz. Yangi bo'sh ish o'rinlari Telegram kanalimizda birinchilardan bo'lib chiqariladi. Keyin YouTube'ga montaj qilinadi. Shuning uchun Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani boshlaymiz. Bugungi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Toshkent shahrida ish bor. Toshkent shahri Shayxontohur tumanidagi do'konga universal yuk tashuvchi yigitlarni ishga taklif qilamiz. Yoshi 17 yoshdan 21 yoshgacha bo'lishi lozim. Oylik maoshi 2 million 500 ming so'm. Ish vaqti soat 9:00 dan 23:00 gacha. Viloyatdan kelganlar ham ishga olinadi. Yotoqxonamiz bor. Issiq-ovqat bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 99 899 845 1760. Manzil Toshkent shahri Shayxontohur tumani. Urganch shahridagi Melagrana restoraniga malakali rus tilini biladigan administrator va ofitsiant yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish vaqti soat 10:00 dan 23:00 gacha. Xohlovchilarga mehnat daftarchasi yuritiladi. Murojaat uchun telefon 99 891 572 2732. Manzil Urganch tumani, Mo'ljal Uzgazoil, avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi yonida joylashgan. Urganch shahridagi avto ehtiyot qismlari do'koniga kompyuterga yaxshi tushunadigan yosh yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Faqat Urganch shahridan ishga qabul qilamiz. Yoshi 22 yoshdan 30 yoshgacha bo'lishi lozim. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 897 790 82 76. Manzil Urganch shahri, Mo'ljal avto ehtiyot qismlari bozori, ya'ni zapchas bozori ichida joylashgan. Toshkent shahrida butun O'zbekiston bo'yicha qizlarga ish bor. Kafega malakali chaqqon, ofitsiant qizlarni, idish-tovoq yuvuvchilarni va xona tozalovchilarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 180 ming so'mdan beriladi. Murojaat uchun telefon 99 833 841 41 23. Uzoqdan kelganlar yotoqxona va issiq-ovqat bilan ta'minlanadi. Manzil Toshkent shahri, Sergeli tumani, Mo'ljal imzo zavodi yonida joylashgan. Urganch shahridagi korobka ishlab chiqarish sexiga 18 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Ish vaqti 9:00 dan 18:00 gacha. Dam olish kuni yakshanba. Oylik maoshi kelishilgan holda. Shuningdek, kompyuterni biladigan menejer yigit-qizlarni va mexaniklarni ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 897 511 55 58. Manzil Urganch shahri, Islom Karimov ko'chasi 106 uy. Mo'ljal Supermarket ro'parasi Shifonur ko'z klinikasi orqa tomonida joylashgan. Urganch shahridagi Asmed Center klinikasiga 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan hamshira qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish vaqti ertalab 7:00 dan 17:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 899 942 52 52. Manzil Urganch shahri, Mo'ljal Eski hammom, Dekkan bozor yonida joylashgan. Urganch Dekkan bozoridagi telefon do'koniga sotuvchi yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Ish vaqti soat 8:30 dan 19:00 gacha. Dam olish kuni yo'q. Oylik maoshi 1 million 800 ming so'mdan boshlanadi. Tushlik o'zlarimizdan beriladi. Murojaat uchun telefon 99 899 777 42 18. Manzil Urganch shahri, Mo'ljal Urganch Dekkan bozori. Urganch shahridagi Qamish Gamburgga ofitsiant yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kuniga 80 ming so'mdan 110 ming so'mgacha beriladi. Ish vaqti soat 10:00 dan 23:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 888 517 22 22. Manzil Urganch shahri, Mo'ljal Malushin zavod ro'parasida joylashgan. Urganch shahridagi Favora oilaviy restoraniga barmen, salatchi, ofitsiant yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Ish vaqti 10:00 dan 23:00 gacha. Oylik maoshi suhbat davomida kelishiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 899 965 55 51, 99 890 558 05 49. Manzil Urganch shahri, Mo'ljal Amir Temur istirohat bog'ining orqa tomoni Ishonch do'koni ro'parasida joylashgan. Toshkent shahrida ish bor.
Akva Sexiga usta ve şagirdlerini işe təklif qilamiz. Yaşı 18 yaşdan 35 yaş keçə bolışı, issiq ovqat beriladi, yataq joyimiz var. Aylık maaşı şagirdler için 1 milyon 500 milyon som, ustalar için 2 milyon somdan 3 milyon som geçə biriladi. Mənzil Toshkent Qarakamış. Müraciət için telefon 99-897-134-8005. Tələbələr bezota qılmasın. Toshkent şəhri Chilonzor tumanida iş var. Suxarik işləb çıxarış sexiga qızlarını işə təklif qılamız. Tələblər 18 yaşdan 35 yaş keçə bolışı, xuşmamiləli, halal bolışı lazım. Aylık maaşı 3 milyon 200 min som. Müraciət üçün telefon 99-891-774-2311. Mənzil Toshkent şəhri Chilonzor 21-ci kvartal. Yigitlər üçün Urgan şəhridə iş var. Urgan şəhri Hanka yoludagi Giləm Yur sexiga keçki və kündüzlü smenada işləş üçün yigitlərini işə təklif qılamız. Avukatlanış işxana hesabıdan bazar günü, yəni yekşənbə günü dəm alış boladı. İş haqqı işiyə qarab 3 milyon somdan 5 milyon som geçə aylık maaşı beriladi. Müraciət üçün telefon 99-891-919-0333. Mənzil Urgan şəhri Hanka yolu. Urgan şəhridəki DNA distributörlük firmasiga mələkəli aldın savda agenti boyunca işləb görgən 18 yaşdan 30 yaş keçə bolgan yigit qızlarını savda agenti lavazımiga işə təklif qılamız. Aylık maaşı 6 milyon som geçə. Müraciət üçün telefonlar 99-899-585-4445, 99-899-766-4555. Mənzil Urgan şəhri. Urgan şəhridəki Qiyasbek Surajbek firmasiga mələkəli aldın savda agenti boyunca işləb görgən 20 yaşdan 30 yaş keçə bolgan yigit qızlarını savda agenti lavazımiga işə təklif qılamız. Aylık maaşı 3 milyon somdan 6 milyon som geçə beriladi. Müraciət üçün telefonlar 99-899-759-6060, 99-899-502-7848. Mənzil Urgan şəhri Möcəl Coca-Cola zavodu yanında joylaşgan. Hürmetli kanalımız azaları, bugün 19 sentyabr günüge gelgen yangi boş iş orlarımız şunlardan ibaret edi. Kanalımızga podpis etse ve like düğmelerini basıp kollab kuvvetlab yuboringlar. Şuningdek, boş iş orlarımızı yakınlarınızga, opa üke, eke singillerinizga ham tarqatıp beringlar. Telegram kanalımızga abuna buluşunu unutmayın. Yangi boş iş orları Telegram kanalımızda joylanıp borları. Telegram kanalımızın mənzili kommentariyada ve opisaniyada joylab ötemiz. Keyingi videolarda görüşkünce, hayır, sağ aman bolinglar.